Biz navbatdagi iştirakçı, 5-ci iştirakçı Arif Abduvahabov, Jizzax viloyatidan. Biletler tanlash jarayonida birinci biletini tanlaganlar. Birinci bilet vazifesi Araf surası 31. ayetinden 31. ayetinden 35. ayeti geç. Merhamet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adem, khuzu zinetekum inde kulli mescidin ve kulu veşrabu ve la tusrifu. İnnehu la yuhibbu المسرفين قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قُلْ هِيَ لِلَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا خَالِصَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ كَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى فَمَنِ اتَّقَى وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ بسم الله الرحمن الرحيم Xo'p, demak, bugungi tilovat yo'nalishida qatnashgan qorilarimizga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Demak, g'oliblarni aniq
rasmiylashtirib, ularni e'lon qilamiz. 3-chi o'rin sohibi 214 bal bilan Namangan viloyatidan Azimxon Qori Ziyoviddinovga nasib qildi. 2-chi o'rin esa Andijon viloyatidan, demak 218-25 bal bilan Muhammad Ismoil Qori Yusupovga nasib qildi. 1-chi o'rin esa 275 bal bilan Jizzax viloyatidan Arifjon Qori Abduvahobovga nasib qildi. Demak bu qorimiz 1-chi o'rinni oldilar, g'olib bo'ldilar va yakuniy bosqichda Ramazon oyida final bosqichida inshaalloh ishtirok etadilar. Alloh taolo bu ishtirokchilarimizni barchalariga kelgusi musobaqalarda hifz yo'nalishida qatnashligini ham Alloh nasib aylasin. Bu borada ularga kuch, g'ayrat, himmat so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.